Assalomu alaykum hurmatli Chorva House obunachilari. O'zingizlar baho beringlar. Bugungi sana 12-oktyabr haftaning chorshanba kuni. Mashalloh. Mana o'zimizni uyimizda shu bizoni biz 3 oyligida olgan edik. Sutdan chiqqan paytda, ya'ni 3 oy sut berib, 6 oy boqdik, 8 oylik bizo bo'ldi. 5 oy obshiy bizani uyimizda istiqomat qildi. Mana 8 oylik buqamizga uyimini shunisi sotildi. Samarqand Jonboyiga 20 millionga xolisi baraka bo'ldi. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisasi tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Do'shini o'chirib o'zimiz montaj qildik. Olgan odamga ham, sotgan odamga ham ikki dunyo saodatini bersin. U tarafga ham, bu tarafga ham biri pulidan, biri buqanidan foydasini xudoim bersin. Allohning nazaridan hech qachon qolmaylik, hurmatli obunachilar. Ko'ringlar, baho beringlar sifatiga. Niyat qilganlar hammaga shunda buqachalar nasib qilsin. 10-15 ta kamida xonadonida bo'lishini tilakdoshmiz. 88-likmini 657-57-57 raqamdagi telefon o'zimiki. Mana shu qoran ichida kallalari ko'rinib turgan bizolarimiz nihoyatda zo'riydi, o'z egasini topdi. Hozir ortilish jarayonini ham ko'rsatib beramiz. Xohlasa akamiz labo jo'natdi, mana shu chap tarafdagi sotildi. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar, baho beringlar. Kommentariyada lekin fikringizni qoldirishni iltimos qilardim. Shu videolarimizni qattiq kuzatayotganinglarni kommentda yozib qoldirsanglar, undan da zo'r bo'lardi. Chunki kommentariyada bo'lar bo'lmas so'zlar bilan yozayotgan aka-ukalarimiz ham iltimos qilib qolardik. Butun bir dunyo kommentni o'qiydi. Biz o'zligimizni anglatadigan shirin so'z, shirin muomalada bo'lishimiz kerak. Deb o'ylayman. O'zbek xalqi mehribon bir-biriga nima desam bo'ladi? Ahil o'zbekdi, o'zbek o'g'lonlari. Mana xudo xolasi ko'ringlar, somonni ham paqqos tushirasiz. Bedayu vobshe mana yishi, ichishi hammas sog'lomligi 100% garanti beramiz. Xudo xolasi yonidagi qorada shvetlar nima desam bo'ladi yana? Simental i eston buqachalarimiz bor, ular shunday bo'lganida sotamiz. Mayda bozorga kerak bo'lsa, telefon qo'ng'irasizlar, simental bit bir dona buqachamiz qolgan, narxi 5.5 million kami bor, o'rtoqlar. Mashalloh, mana ketdi, bo'yniga tasmin solib yurgisi kelmayapti, chunki zagonda katta bo'lganda. Mana endi hozir ortamiz, amallab olib chiqib, damazichik ortoqani ko'rsatamiz. Mana ortib bo'ldik, amalladik bu yog'iga. Agamiz Surxondaryolik birata Samarqandga tashab shunaqa o'tib ketaman. Mana shu mashinani ichida boylayotgan soyib agami haqqlariga duo qilinglar. Mehnatkash haqiqatan o'z ishini ustozi. Biz ham oldan roziligini so'rab xayrlashamiz. Boqqanimizga rozimiz, bizdan rozi bo'lib ketgan do'stim deb xayrlashib qolamiz. Bittana simita buqacha o'z egasini topdi. Samarqandda akalarimizga omad, kalamizga mehmon bo'lsangiz bittadan like bosib obuna bo'lib qolinglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammaning xonadoni